Assalomu alaykum. Bugun juda ham mazzali va tayyorlanishi juda ham oddiy qovoqli bulochkalar tayyorlaymiz. Xamir tayyorlaydigan idishimizga 130 ml iliq sut, 130 ml iliq suv qo'yib olamiz. 50 ml o'simlik yog'ini qo'yamiz. 2 osh qoshiq shakar, 1 choy qoshiq drojja, yarim choy qoshiq tuz solamiz. 1 dona tuxumimizni sarig'ini oqidan ajratib olamiz va oqini solamiz. Sarig'ini esa bulochkalar ustiga surish uchun olib qo'yamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan so'ng 500 g un solamiz. 3 stakandan ozgina ko'proq un ishlatdim va xamir qorib olamiz. Xamirimizni yumshoqqina qilib qorib olamiz. Xamirimizni mana qorib bo'lganimizdan so'ng yaxshilab mushlab olamiz va xamirni ustini yopib iliqroq joyga 1-2 soatga ko'tarilishga qo'yamiz. Endi bulochka ichiga solish uchun qovog'imizni tayyorlab olamiz. 500 g archib tozalangan qovoqni xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib to'g'rab olamiz maydalab. Qirg'ichdan o'tkazib olsanglar ham bo'ladi, osonroq bo'ladi. Maydalab mana to'g'rab olganimizdan so'ng olovga tovamizni qo'yib qizdirib olamiz va 40 g sariyog' solib eritib olamiz. Yoki o'simlik yog'idan foydalansanglar ham bo'laveradi. Endi to'g'ralgan qovog'imizni solib, qovog'imizni qovurib olamiz. 180 g shakar solamiz. Agar shakarini ko'proq bo'lsin desanglar, ko'proq shakar solib tayyorlasanglar ham bo'ladi. Qovog'imiz mana sekin-asta suvlari chiqib, qovurilib pishadi. Sekin-asta suvlari singib ketgandan so'ng, qovog'imiz pishgandan so'ng olovdan olib, qovog'imizni sovutib olamiz. Mana xamirimiz ham ko'tarilib tayyor bo'ldi. Ozgina un sepib olamiz qo'lga yopishmasligi uchun. Endi xamirimizni olib 3 bo'lakka bo'lib olamiz. Xolasanglar, ko'proq bo'laklarga bo'lishinglar mumkin. Men 3 bo'lakka bo'ldim va zuvolachalar qilib olamiz. Endi mana birinchi zuvolachamizni olib yoyib olamiz. Xamirimizni 4 burchak uzunroq shaklda yoyib olamiz yupqa qilib. Endi xamirimizni 3 bo'lakka bo'lib olamiz. Har bir bo'lingan xamir bo'laklarini xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib kesib olamiz. Endi xamirlarimiz ustiga qovurib olgan sovigan qovog'imizni sop chiqamiz ustiga. Xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib. O'zingizlar xohlagan boshqacha variantlardan yoki boshqacha masalliqlardan foydalansanglar bo'laveradi bulochka uchun. Mana endi xuddi shu videoda ko'rib turganingizdek qilib qovog'imizni ustini bekitib, yopishtirib chiqamiz yaxshilab. Va bulochka shaklida tayyorlab olamiz. Boshqacha shakllarda bulochkalarni tayyorlasanglar ham bo'ladi. Hammasini shu tarzda tayyorlab olganimizdan so'ng qolipimizga joylashtirib olamiz va boshida olib qo'ygan tuxumimizni sarig'iga ozgina sut solib aralashtirib olamiz va bulochkalarimiz ustiga suv olamiz. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 190 gradusda 25 minut davomida pishirib olamiz. Mana bulochkalarimizni pishirib oldik. Juda ham yumshoqqina, juda ham mazali bo'ldi. Sizlarga ham albatta tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Sizlarga ham albatta yoqadi degan umiddaman. Fikr-mulohazalaringizni kutib qolaman. Kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha.